kordinatalar tekisligiga qarang yagona yechimga ega ikkita chiziqli sistemani toping keyin esa yechimga ega bo'lmagan ikkita chiziqli sistemani toping demak bizga jami kordinatalar 3 uchta chiziqli funksiyalar berilgan biz ulardan yechimga egalarini va yechimga ega bo'lmaganlarini topishimiz kerak kichik bir eslatmani yozib qo'yamiz tenglamalar sistemasi demak mana tenglamalar sistemasi yoki shunchaki sistema yechimga ega bo'ladi yechimga ega bo'ladi qachonki ikkita tenglamalar bilan berilgan grafiklar kesishsa demak mana bunday qilamiz mana y o'qi x o'qi avvalgi videolarda ham buni ko'rgan edik mana bu bitta chiziq mana bu ikkinchi chiziq ular kesishsa demak yechimga ega bo'ladi bitta yechimga ega bo'ladi endi keyingi eslatma sistema sistema ya'ni tenglamalar sistemasi yechimga ega bo'lmaydi yechimga ega bo'lmaydi qachonki har ikkala tenglama bilan berilgan grafiklar parallel bo'lsa y mana bu x deylik chiziqlardan biri mana bunday chiziqlarning ikkinchisi esa mana bunday bo'lsa ya'ni parallel bo'lsa ular umumiy kesishish nuqtasiga ega bo'lmasa demak yechimga ega bo'lmaydi avval biz mana bu berilgan gapdan yagona yechimga ega ikkita chiziqli sistemani toping deyilibdi demak shuni topamiz yechimga egasi ya'ni bitta yechimga ega bitta yechim yechimga ega bitta yechimga ega bo'lgan ikkita tenglamani ko'rsatishimiz kerak bo'ladi grafikka e'tibor beramiz kesishish nuqtalari mavjud bo'lgan jami ikkita joy bor mana bu b grafik bilan ya'ni mana b bilan berilgan grafik bilan s bilan berilgan grafik chiziqli funksiyaning grafiklari mana bu nuqtada kesishgan demak biz aytishimiz mumkin ekanki bu yerda y barobar 4 x plyus o'n hamda y barobar y barobar nol butun o'nda bir x plyus bir tenglamalar bitta yechimga ega bo'ladi mana shu sistema bitta yechimga ega bo'ladi yoki mana yoki deymiz yoki bunday holat yana bor mana bu bo yerda a grafik bilan s grafik ham kesishgan mana bu yerda kesishish nuqtasi bor shuning uchun buni ham yozib qo'yaveramiz Y barobar 4 x 6 olti ya'ni mana bu chiziq va mana bu 0,1x ix plus bir igrik barobar 0,1x bar ix plus bir mana shu ikkita tenglamadan hosil qilingan sistema ham bitta yechimga ega hisoblanadi endi yechimga ega emas yechimga ega emas yechimga ega emas bo'lishi uchun grafiklar parallel bo'lishi kerak o'zaro parallel bo'lgan grafiklar mana bular b bilan a o'zaro parallel ular kesishmaydi mana koordinatalar tekisligiga e'tibor bersangiz demak shuni yozib qo'yamiz igrik barobar to'rt x plus o'n ygrik barobar to'rt x plyus o'n hamda igrik barobar to'rt ix minus olti mana ularning burchak koeffitsiyentlari bir xil e'tibor bersangiz mana bunda ham to'rt bunda ham to'rt lekin Y o'qlarini kesib o'tish nuqtalari turlicha mana bu plyus o'n nuqtada kesib o'tyapti mana bu esa minus olti nuqtada kesib o'tyapti demak b hamda a tenglamalardan tuzilgan tenglamalar sistemasi yechimga ega emas ekan